Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Murobod tumani Nukus ko'chasida shundoq mana shu Makroni yonida alohida turgan bino ijaraga topshirilyapti. Har bir qavati 300 kvadratdan podval 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi qavatli. Hozir 3-chi bilan 4-chi qavati bo'sh. Agar kimgadir to'liq bino kerak bo'lsa, to'liq binoni ijaraga olsa bo'ladi yoki 3-chi bilan 4-chi qavati 300 kvadratdan 600 kvadratda olsa bo'ladi. Shunda yo'lni yuzida joylashgan, ko'rayotganingizdek. Orqa tarafida parking uchun joyi bor, ko'rayotganingizdek. Kelgan podvaliga alohida tushsa bo'ladi. Orqa tarafidan kirishi bor va yon tarafidan ham kirishi bor, ko'rayotganingizdek. Kelgan bu yoqda mana liftlari qo'yilgan, 5 qavatga lift qo'yilgan. Shunda shaharni markazidan ijaraga ofis yoki bino qidirganlar bo'lsa, bitta mana idealni variant 1,5 ming kvadratli bino. Hozir men sizlarga bitta qavatini o'zini planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu 2-chi qavatga chiqurishimizni, 3-chi qavatga chiqurishimizni ikki yo taraflama zinasi joylashgan va undan tashqari o'rtada liftimiz ham bor. O'rtada mana lifti bor. Lift ham podvalga ham 4-chi qavatga chiqadi. Bu 2-chi qavatda sizlarga video obzorini qilib beramiz. Qolgan qavatlarimiz ham xuddi shunaqa joylashgan. 300 kvadrat, ya'ni bir marta aytib o'tamiz. Xohlasangiz 3-chi, 4-chi qavatni o'zi mana bu yo'lni yuzi ko'rayotganingizdek, shunda mana Makroni shunda yonida yo'lni yuzida joylashgan bino. Xohlasangiz 3-chi, 4-chi qavatni o'zi ijaraga topshiriladi. 600 kvadrat, 300 kvadratdan yoki butun binoni ham ijarasini gaplashsa bo'ladi. Reklama qilib berdik. Biz bu obyektni reklama asosida joyi egalaridan telefon nomerlarini yozib qo'yaman. Telefon qilib bemalol to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan. Real Estate Murod.